Oyi, mani bo'yim past bo'lsa, xotinni qanday eplayman? Yoshing o'tib ketyapti, sen ham uylanishing kerak. Seng tenglar farzandli bo'lib bo'lgan. Ye, tushunmaysizlar-da mani. Sizmisiz? Ha, men. Men sizga uylanolmayman. Nima? San mani hech kim yo'q joyga olib kelib olib, qo'limdan ushlayapsan. Menga tegajoqlik qilyapsan. Uylanmasang ustingdan yozaman, qamadaman, tushundingmi? Bo'ylarim sizga yetmas, dardimni birov bilmas. Men sizga tekkan emas, yozavering, indamayman. Uzr so'ray yetgunicha, fikringizdan qaytgunicha, qo'lingizdan chiqqunimcha, yozavering, indamayman. Bo'yingiz uzun buncha, meniki mana buncha, ko'rinishim ginomcha, yozavering, indamayman. Bo'yingiz uzun buncha, meniki mana buncha, ko'rinishim maydacha, yozavering, indamayman. Bo'ldi, ey. Toza rahmni ham keltirib yubording. Seni deb men shahardan keldim. Hatsa bir taksim gaplashib ber. E, bor ekansizki, hozir men sizga oddiy taksi emas, yakson taksi chaqirib beraman. Yakson taksi? A, uni qanday chaqirsa bo'ladi? Play Marketga kirasiz, yakson taksi ilovasini yuklab olasiz. Programmaning ichiga nomeri bor, заказ ni beraverasiz. Qulayliklari juda ko'p. Eng qizig'i, shopirlar bilan savdolasangiz bo'ladi. Narx-navosini ko'tarib tushirsangiz ham bo'ladi. Yuk yetkazib berish xizmati ham bor. Toshkentdan viloyatga, viloyatdan Toshkentga va перегон xizmatlari bor. Yakson taksi Toshkent shahar va O'zbekistonning barcha hududlarida ishlaydi. Taksini sizlar chaqirdingizlarmi? Voy, tez kelar ekan, a? Yuring. Bo'pti, jonim. Alo. Taksini pulini bermabsan-ku. Fu, mana beraman. Bo'ylarim sizga yetmas, dardimni birov.